Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan NAKS haqida, elektrodlaringiz uchun haqiqiy sifat belgisi ekanligi haqida, shuningdek, Sychev elektrodlari sizni ishonchingizni qozonish haqida gaplashamiz. NAKS bu payvandlashni nazorat qilish milliy agentligi NAKS sertifikat payvandlash mahsulotlarini barcha xavfsizlik, ishonchlilik va sifat talablariga javob berishni tasdiqlaydigan hujjat. Mana sizlarga yaxshi yangilik. Sychev elektrodlari NAKS sertifikatiga ega. Bu nimani anglatadi? Mahsulotlarimiz barcha sinovlardan o'tgan, mutaxassislar tomonidan tekshirilgan va eng mas'uliyatlisi, obyektlarda qurilish, ishlab chiqarish va energetika hamda neft gaz sohalariga ishlashga to'liq tayyor. Bu shunchaki rasmiyatchilik emas, balki sifatni yuqori darajaligini bildiradi. NAKS elektrodingizni har qanday vaziyatda sifatliligini bildiradi. Aynan shuning uchun barcha mutaxassislar Sychev elektrodlarini tanlaydi. Bizga obuna bo'ling, bizda faqat elektrod haqida emas.